Xo'p, assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar, mana Andijon moshina bozoriga yetib keldik. Labular qabristoni desa ham bo'laveradi, chunki ko'ryapsizlar mana. 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6 qator lab o'tiribdi mana akalar. Sog'misizlar, omonmisizlar hammalaringiz? Ekran orqasidan ko'rib turganimda xursandman. Inshaalloh bugun mana hani dehqon deyapti ko'pchilik. Dila interesga qiziqib istab ko'ramiz. Nechta dehqon chiqarkin? Xafa bo'lish yo'q, ammo video cho'zilishi mumkin. Birdan like bosasizlar, kommentariya, Spark istab yurgan sotaman degan, olaman degan akalarga jo'natib qo'yasizlar. Boshlaymiz mana shunda oq rangdagi Spark, qani qiziqishga. Olib ketaveramiz, nechta dehqon chiqardi prosta gazlar qo'yilgan. Assalomu alaykum. Yili qanaqa buni aka? 17-yi yildagi Sparkimiz oq rangda. Mexanika. Xo'p, Toshkent motor. Yurgani qancha aka? 182 000 yurgan. Lenon ham chiqol polik. Kraskasi? Toza. Top toza. Toza elektr kasi. Xo'p, gazlar qo'yilgan. Qayerda ro'xtobga aka? Oldi eshikda, narigi tarafda. Oldinda bir. Balonni holatlari. Nechmi so'rayapsiz aka? 7200 naqd pulni kamaytirib berasiz. Aka, sir bo'lmasa dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Dehqonchilik aka, o'zim moshina. Dehqonchilikmi? Mana niyat xolis ekan. Birinchi moshinamiz mana dehqonchilikdan chiqdi. Qancha dedingiz aka? 7000? 200 kamaytirib berib olasiz-a? Variant barter degan narsalar yo'q, faqat naqd pulga. Nomeringizni bering-chi aka. 90lik 544 34 24. 17 dedilar yilini. 17. Bunimizda hozir lyuk intervyu qilishmasdi. Ha, O'zbekiston vaqtini e'tiborga olasizlar. Bunimiz ABS kansiyasi hamma yo'g'i bor. Hamma yo'g'i bor aka. Hamma yo'g'i bor. O'zim mashinam bor aka. Xo'p, mana birinchi dehqonimiz aka, bozoringiz bersin. Qani. Xo'p, davom etamiz. Aka, buni yili qanaqa, bu savdo bo'lyapti shekilligi? Sotamiz aka. Soting buni, internetga qo'ying, portlating. Yili qanaqa? Telefon qiladi-da, shep masa qilasiz. Bu ham Toshkentmi shep? Yilini aytib qo'ying aka siz. 14. Xo'p. Pulni nomeringizni qo'ymaymi aka, ijolat olmay? O'z egasini nomerini aytib qo'ying. Xabar bo'lmaymiz. Har xil odam bor bozorda. Yuring. Qani aka, yuring, yuring. Mana o'tiribdi. Bozorda har xil odamlar bor, to'g'ri tushunamiz. Ashada bo'lasizmi, o'taman aka? To'g'ri, top toza. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, bu yerda oqimiz turibdi. Top toza mashina purshak akamiz, to'g'ri tushunasizlar. Akalar, yili qanaqa buni? Kimdan bu, sizlardanmi? Ko'ravering. 18, bu 20. Adashib ketdingiz. 25 ming yurgan. Mashina shunkada. Bitta eshigi shunka. 20 dediz, a? 20. 100 u? 125 ming yurgan. 125 ming yurgan. Oq rangda gazlar bilan top toza dedizmi? Kapotda kraskasi bor. Qolgan joyi top toza. Toza. ABS kondisioner hamma yo'g'i bu. Hamma yo'g'i bor. Motorlarda ishi yo'q. Sentyabrda oxirgacha Flex ruxsatlari ham. Flexga sentyabrda oxirgacha ruxsatlari ham bor. Nech pul so'rayapsiz? Aka, buni 8 ming so'rayapti. Kelishtirib beraman. 8 ming dollar so'ralyapti. Kami bu. Naqd pulga tushirib berasiz. Ha, xudo xolasa, bank miymiz ham. Variant barterchi. Variantga 2 oyga bera olamiz, xolos. Yetsa yetmay qoladi. 2 oyga berasiz, kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Xo'p, bunimiz oq, dehqonchilik emas aka, tirikchiligi. Xo'p, bunimizchi, yili qanaqa? Bu 18 avtomat. 18-chi yilgi avtomat. Mana opalar ko'pchilik opalarimiz so'rovdi, uka, avtomatdan olay bizga ham deb. Mana rullar ham o'zgargan ekan, ko'rib turibsizlar, ichki holatlari ham mehr berilgan avtomat. Bu qancha yuribdi? 150 ming yurgan aka, toza. 150 ming yurgan, top toza deb aytib o'tyapti. Balonlari ham yaxshi ekan. ABS kondisioner hamma yo'q bor deganmi? Bitta motor holatini ko'rsatib qo'ydi, ochiq shakliga. Nech pul so'rayapsiz bunga? Nima aka, 88 deyapmiz. Motor holatlari mana 8800 aytilyapti. Kami bor. Xo'p, endi bundayda, buni ham variant barteri? Yo'q, buni faqat. Yo'q, 1-2 oy yetmay qolsa qilib berasizmi opalarimizga? Endi 2 oyga nomeringizni ayting. 94lik 380 0021. Xo'p, O'zbekiston vaqtini e'tiborga olasizlar. Shomdan oldin qila olasizlar. Bozoringiz bersin-a. Soat 10 gacha bemalol ekan. Xo'p, bu yerda bitta avtomat turibdi. Yili qanaqa buni akalar? 12. 2012 yilgi, navbatdagi mana avtomat ekan. Yozib qo'yibdi. Qancha yurib tashladi bu 2012 aka? Aka, kalit yo'q ekan deysiz, qancha yurgan? 2000 yo'q, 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 142 ming. 142 ming. Polik tashlangan, chiqol avtomat garovga. Hamma yo'qi bor, buni ABS kondisioner.
Hop motor holatlari. ABS yo'q shakligimi? ABS yo'q shakligimi? ABS bo'lmaydi aka 12 lar. Hop. So'rash bo'ladi-da ba, telefon qil, ata yashini so'ragandan. 30 66 narsa kelyaptimi desam sizga? Pulni nech pul aytyapsizlar aka buni? 6200. Ko'rganim ko'ryapsiz-da aka, mana shu 6200 aytilyapti ekan. Tirichilikda akalarimiz. Variant barteri bormi buni aka? Variant barteri bor. Nomeringiz berib qo'yingchi. 95 217 17 00. 95lik 217 17 00. Xo'p. Kiraskasi toza dedik-a? Shu o'rtasida bor aka, mana kiraskasi o'rtasida. Mana shu yerda bor. Xo'p, chiqa olasizlar yo'q aloqaga mana. Xo'p, o'tamiz aka. Bumi? Avtomat yaropka. Sizdami bu? Yo'q, sizdan bu. Haligi videoyingizni topolmayapman-da. Qaysi joyda? 10 tasi 2000 dollar, 2500 dollar deb. Beri oranızı. 10 tasını? 20 aka bu. Ya ben onu ağa koymayayım ha. 2020 aka. Ana Spark stop ketti obuna çıkara. 2020 aka 142 milyon toza gazları var, hamı yoku var. Çikol, poli, tridip, manitorlar geçiyor. Pulu aka 8700. 8700. Abi diske balon, yumuşak balon. Şunu alın bini oranızı da kalırsın. Her şey yemez bu. Alın orta iştile işinde sümke var gene. Çikolatları bana. Çikolatı zor. Oynayılar, açık görmüyorsunuz, yamaç geçtim. Ya bunu açayım demedi buna, çanım şöyle. Ha, bunun numara verince? Bunun aki 95 ya benim aki. Numarız, 95'lik. 217, 17 nondur. Hem de onu top tozu diye yapsın. 4 ton çıkan ses duyuyor aki canım. Körü ol orasında bana teşhir, bir an avtomat aki. Bakır, generalini bordo yaptı. Ulas, dehkollas, yok ola yaptı. Kimden bu? Ok. Akayam tirikchilikda ana bir dehqonlar ishlab yuradi. O'rtoq xizmatda Alisher. Aka, bu sizdanmi? Akamizdan. Dehqonchilik nima aka, tirikchilik? Ha, dehqonchilik. Oh, keling aka, dehqonlar so'rash. Birasi yili qanaqa bu? Ketishdi, ketdi qolib. Men ham apar aytib qo'ying, nima ketsizlar? 13. 13-chi yilgi. Kiraska qanaqa aka? Kapot kiriladi bu. Kapot kiriladi bu. Motorda hadovoyda ishi bormi aka? Yo'q, yo'q, yaxshi motorlar bor. Nechta pul aytyapsiz? Bunu 6000 kami var deyapmiz. 6000 naq pul yo'q bo'lsa aytib beramiz. Variant barteri yo'qdir. Yo'q, yo'q. Telefonlarda chunki naq pul gap chiqib sotish kerak. Xo'p, nomeringiz bering aka. 90543 0535. Adashmasam siz 3-chi dehqon aka bo'lib chiqyapsiz. O'sha yerdan mashina, o'sha yerdan mashinaga yetib kelguncha. Mana ichki holatlar. Bular Toshkent motor aka? Toshkent motor 2-payz. 2-payzda Toshkent motor. Bularda ABS bormi? Bora? Yo'q, ularda ABS yo'q. ABS yo'q, konditsioner? Bor. Bor. Aytib o'tdik kiraskani, ma'lumotni berdik. Dehqon akamiz O'zbekiston vaqtini e'tibor yo'lasizlar telefon qilyapti. Ana salon motorni holati. Aka, bozoringizni bersin. Chiqib turinglar, dehqonlar ham bozorga, uydanlar sotib olmasdan. Xo'p, davom etamiz. Qani? Bormi yana dehqonchilik? Bu yili qanaqa buni? 11. 11. Qancha yurib tashadi bu dog'a? 300 dan oshiq. 300 dan oshiq yurdi. 10-chi qo'lpolik bor. Dehqonchiligi? Tirichilik? Tirichilik. Nech pul aytyapsizlar buni? 5000 kami bor. 5000 kami bor. Variant, variant, barter. Faqat naq pulga. 1-2 oyga ham kutmaysizlarmi? Mol qo'yib sotib olay desa ham. Yo'q. Qayting nomeringiz. Yo, jazni qo'yavering, kechqurun bezovta qilishmang. Xo'p. Gap yo'q, mana ko'rdinglar. Mana uni yurganini so'rab olmayapmiz, hozir bir qator dehqon akamizdan so'rab qo'yaylikda. Ha, yurganini qancha dedi buni? 260 ming ekan, do'stlar. Qaytib keldim. Hatto yo'qotib bilib qolaylik. Qani yuramiz. Sizdan emasmi aka? Ha, mendan dormaysizmi? Meniki edi. Hop, oq rangdagi bu, ko'raylikchi. Yili qanaqa buni aka? 12 aka. 12. Kiraskasi bormi? Kirillo kapotida bor. Kirillo kapotida bor. Qancha yurib tashadi? 115. 115 ming yurdi. 12. 115 ming yurdi. Hop, mashinamizda ABS yo'qmi? Yo'q. Konditsioner bor. Polik tashlamagan chiqollar qilib qo'yibdi. 5700 deyapti. 5700 aytilyapti. Shtirilham aytib berasiz. Ha. Variant barter bormi?
Nakka satamız. Fakat nakka. Dehkançılıyım, prensiliyim peki. Dehkançılıyım. Dehkançılıyım mı? Rastan? Dehkançılıyım. Görünüşü dehkançılıyım. Özümüz damımızda böyle kolmaşın. Görünüşü dehkançılıyım hakemiz. Sizler için yürüp bir hizmet bu. Hop, numara zaten çeke. Numara 77. Aha. 274. Aha. 0500. Nah, pul verirsin, arzor rakılı birin ya ki. Kaya da dediniz ki, rastgesin ha ki? Krilo kaput nari. Motor attı. Siz yutmayan mı? Yok. Körüp koyun içlerini. Krilo kaput. Yok, köşettim şekilli. Kızartmadın mı? Ha, bana. Biz yutmayan eken, turup zavatsız koy, girme ettiklerim bana. Motor kısımları yap. Bak kizeyi ki. Pazar izbesin ha. Hop, devam etmemiz. Hani, var mı yana diye kankede? Hani kaç sizde? Spar. Diye kankeliyim var mı? Bosa görsatın ya ki. Bosa görsatın. Yetide var. Yetide cidden mi? Hal, meşiden mi yok? Nere adam? Hop. Sizler mi? Hop. Bu yüzden bir tane sizler bir rüttaki ötken sefer kurgun eken. Tabun açımız. Eki kan alayım maşınlar, gösterdiğim maşınlar işte. Hop, bu şekilde var o. Yarabki, avtomat yarabki. 18. Mana opa holla so'rayotdilar. Navbatdagi sizlarga 18-inchi ishlab chiqarilgan Toshkent motorida avtomat qancha yurgan bu? 112. 112 ming yurgan. Kraska qanday aka? Kapotida 2 qarich. Eng kam 6 oy bo'ldi. Bosh tarafidami? Uchida. Uchida. Qolgan joyi tekshirish olaveradi. Gazi bor-a buni aka? Benzinda mashina. Tanirovga ruxsat bor, 9 oy. Tanirovga ham 9 oy ruxsatlari bor ekan. Puli qancha aytyapsiz aka? 8.5 million. 8.5 chitirga tushib berasiz. 8.5 deyapti mana. Chitirga tushib beramiz deyapti avtomatni. Chiqol poliklar tashlangan, mashina va yamo spesifik bor. Xo'p, mana shu joyda kraskasini aytdi. Qolgan joyi top-toza, mana shu yerda ozgina joyda bor ekan mana. Qani aka, navbatdagimiz yana bir ikkita qo'shib qo'yaylik. Bu Ador, özünün imkanatı bolsa qilib. 20-nchi yilgi Oks parkimiz. 138 ming. 138 ming yurda. Qanday raqam yo'qlar ki, akani gapi. Mana u polyat. 138 ming yurgan kraskachi. Top toza aka. ABS kamsinlar hamma yo'q bor-a bular. Ichki holatlari chiqol polik, bar, mar hamma yo'q. Qo'yilgan ekan mana. Bu ham benzinda emasmi? Bu ham benzin. 78 ming ekan bu ham mana. 7800 kami bor deydi. 2 oyga nomeringizni aytib qo'ying aka. 90-774-000. Xo'p aka. Mashinalarni ko'rib tekshirib olaverasiz. Qani, qani? Qo'yib qo'yamiz, keling, yuring aka. Ta'mi yo'q, yozib. Mendan nima ketdi aka? Istayotganlar bo'lsa mana. Chevrolet Aveo. Mokri asfaltmi? 2019 ekan. 75 ming yurgan, ikkinchi paysi top toza mexanika, gaz, propanda. Narxi 8800, 90lik 770, 51, 71. Kerak bo'lsa chiqib olasizlar qani. Dehqon ustad yurib. Qani, dehqonchilik bormi? Qani? Qani? Bormi? 2020. Aha. Nima toza kraskasi 89 ming yurgan 4-chi paketini propan shu 4-chi paketini propan qo'ygan kidi chiqmaydigan yo'q kidi chiqmaydi ABS kanseri hamma yo'q ishlayapti go'zal mana kanseri ham ishlab turibdi pulich puli krediti bor endi sizga ma'lumot bersam agar 1 million 800 mingdan yani, to'lash kerak 40 million krediti bor naqd puliga 4600 ga beraman o'shunda o'zi kreditni o'z to'lab olaveradi. Agar yopaman desa kelishasizlar. Yop berasiz, kelishasizlar. 00 ga beradigan bo'lsa 7700 ga beraman. Nomeringizni aytingiz. 97 lik. 985 0770. Bitta ko'rsatib qo'ysak bo'ladimi? Ish pishdi. Mana holatlarni ko'rasizlar. Pasaytib turgan iltimos. Nasa qilib o'tiruvdingiz? Kanseler yo'q olib. Kanseler ishlayapti mana. Dedim chiqol poli hamma yo'q bor ekan. Toshkent motorda
Çotki, hamı yok. Maşine, inşallah böyle. Çünkü bugün yoksa çıkarırlar bana dostlar. Ne, dekhan istedim, ne tutuluyor yapmanız yani bari. Hepsi yürüp göremem, kalesiler için. Az yine yürüp göremem. Bosa körsatam ben çünkü dekhan da özü şimdi hep körp. Yüzüden bir vasıya bulat da. Dekhan'dan olayın, dekhan'dan. Hatta maşından ne çekeceksin yeli? 13. 13 yılı gel ki. Ne bu soru yazılar? 5300 diye biri var oranın. 5300 diye biri var aslında. Yürüyen için mi? 300 bin. 300 bin kiraz kesici. 3'te detaylı var. 3'te detaylı var. Bunlar da hazır. Kapat kriyle arka kriyle. Taşkent motor var bunlar. Taşkent motor. Katta motor. ABS var bunlar da. ABS var. ABS kendisindir. 2012'de yok da 2013'de yapsa. ABS kendisindir. Yok, 3. perselerde var da 13'lerde. 2'de bulmuyordu. Bunda yok arkadaşlar. Yok ha. 3'te var. Nomeriz birinç. 99'lu 886-77-60. İki taş şimdi öttü hemen hayal buzuldu. Varyant berter bom. Varyant berter bom. 3000 pulu var geliyor. 3000 pulu olsa bir arasın. Ketti hemen aç tarafı karab. Hop bir de yani bir tane amsız kür amsız hani. Ne mi yap ne mi söz. Aka Harbey. Yeli neçi bunu? 14. Dehkançılıyım, tereçılıyım. Bizim baş ne dehkançılık ya? Hey, Kudaya şükür, beni 5. akamız dehkan bugün ki. Linonim, çol poluk bar ya bir akılingen 14. yılı ki. Toski motorda, yürgen kaç akı? Yürgen 200 bin. 200 bin yürüdü, kiraske bağ mı? Kiraske az toza. Kiraske top toza iken ben ha. Ağalar 14. yılı 200 bin yürgen. Bunlar da ABS kensinler var ha? Hemen yok. Hemen yok var, hemen yok işleydi mi? İşleydi. Neç bu soru yavuz? 6700. 6700 kamera beradigan joy bor ha? Nah pulga. Variant barterchi aka? Yo'q, barter variant. Dehqon akalarimiz sirasi sotish kerak. Naq bersin aka, chiroyli qilib bering-a. Nomeringiz aytingchi aka. 94lik. Aha. 384 qaraq qaraq. O'g'ilar, iltimos O'zbekiston vaqtini e'tiborga olasizlar. Gazi bor ha? Gazlari bor. Gazlari bor ekan. O'zbekiston vaqtini e'tiborga olasizlar chunki dehqon akalarimiz kechasi telefon qilsanglar bezovta bo'lishadi endi. Hali mashina qurshaklarimiz o'rganib qolgan. Mana ko'raverasizlar balon holatlarini. 5-chi dehqon qarasmiz. Qaysini? Xo'p, navbatdagimiz. Mashina boladan so'ra aytdi. Avtomat, hamma yozib qo'yibsizlar. 2011 probegini yozmayapsizlar. 4-chi pozitsiya. Motor yangi-da. Ha, motor. Sveji, kondisioner ABS bor. Sidena bagirek bor. 4-chi pakalina gazlar bor. Hamma yo'g'i go'zal. Avariya altagi yo'q. 2-3 detal qirilgan, silingani bor. Alisherdachi. Nihoyat go'zal. Hamma yo'g'i ishlayapti. Hamma yo'g'i go'zal. Motorlari ham, motor ham sveji. Opa hollar bor edi so'ragan mana. Qo'ying shuncha. Opa hollar sizlarga mossul olsa kerak mana. Ma'lumotni berdik, pulini nech bilan? Avariya altagi 3-4 detalida bor. Shu kondisioner ABS 4-chi pakalini bo'l tushib chiqadi, sidena tushib chiqadi. Şu 5700 kami bordi yapsa tushib beramiz o'zimizni nomimizda. 5700 dehqonchilikmi? Dehqonchilik o'zimizda. 6-chi dehqon akamiz mana bugun. 5700 aytilyapti. Lah pulga tushib berasizlar. Chiroyli qilib. Mashinani gazi bor, hamma yo'g'i bor ekan xullas. Mashina. Nihoyatda salonlarni ko'rsatib qo'yganasiz. Mashina ham chiroyli, nihoyat. O'zimizni nomimizda deb 4-chi pakalinasi o'zi. Kondisioner ABS, sidena bagirev, 3 sidena tushib chiqadi. Aha. Chiqadi, motor sveji yuki. Ma'lumotni berdik. Nomerni aytib qo'ying bir qator og'zaki. 90lik, 253, 44-15. O'zbekiston vaqtini e'tiborga olasizlar. Variant barter yo'qdir, ha? Variant barter yo'qdir. Bank beramiz. Variant barter yo'q, dehqon akalarimiz shtirga sotish kerak. Shtir ish qilishadi hamma yo'q. Motorlarni ham ko'rsatib qo'ying mana. Motorlar ham sveji, xudo xolasa hamma yo'q zavod singari turibdi uka. Bu qilindi dedingiz ha motor? Motori qilingan, yangi qilib qo'ygan. Olib ketgandan chiqdimi, chiqmadimi? Olib ketgandan chiqdi. Chiqdi. Xo'p. Yarimtaga yuryapti. Yarimtaga oldi sveji motor. Bo'ldi, aka, nomeringizni qo'ydik, ma'lumotni berdik. Yo'qsa aloqaga chiqib o'rasizlar mana akamizga.